Allaqachon qorong'u tushgan vaqtda uyg'onib ketdim. Ichkari esa juda ham sovuq edi. Mashina hali ham o'sha joyda qimirlamay turibdi. Men ham bu yerda qola olmayman. Bu o'z joniga qasd qilish bo'ladi. Men tunda ularni kuzatdim. Ular shu yerdaligi aniq edi. Keyin esa yon tomondan o'tib, avval borgan o'sha eski do'konga kirishga qaror qildim. Ko'chada aylanib yurgandan ko'ra, bu yer menga xavfsizroq bo'ladi. Ichkariga kirishdan oldin u yerga yaxshilab quloq soldim. O'lik sukunat. Bu yerda hech kim yo'q edi. Ustiga javon qulagan zombi joyida harakatsiz o'lib yotar edi. Podval ichkarisidan chang bosgan eski bir choyshab topib oldim va uni yopinib uxlab qolganimni sezmay ham qolibman. Qancha vaqt o'tganini bilmayman. Kuchli zarbadan uyg'onib ketdim. Kechir bolakay, seni uyg'otib yubordim. Ammo bizni kuzatish yaxshi ish emas. Uni tezroq so'yib tashlay qol. Ishni cho'zib nima qilamiz? Yo'q, uni o'ldirmaymiz. Hozircha bizning oziq-ovqatimiz yetarli. Boshim juda ham qattiq og'riyapti. Og'zimning ichi esa to'la qon. Bir ko'zim deyarli ko'rmayapti. Xo'sh bolakay, sen kimsan? Qayerda yashaysan? Nega bizni kuzatib yuribsan? Ota-onang tirikmi? U bizni odamlar bilan nima qilishimizni biladi. Bo'la qol, ishni bitir. Ovozingni o'chir, ahmoq. Bolakay, ertalab garaj oldidagi izlaringni ko'rdim va seni topib oldim. Nega oldinroq shu haqida o'ylamadim? Endi ular meni o'ldirsa kerak. Keyinroq e'tibor beribman. Haligi shapkali yigitning oyog'idan zombi tishlagan ekan. Negadir u buni sherigidan yashirayotgan edi. Ey ahmoq, bu yerga kel, uni yechib olaylik. Aks holda u o'lib qoladi va bizga keragi bo'lmaydi. Lekin u jim, ustun yonida jim o'tirar edi. Mayli, buni men o'zim qilaman. Bolani yechib olganimdan so'ng ta'ziringni beraman. U arqonni kesib tashladi. Men yerga juda ham qattiq yiqildim. Kamiga u yer betondan qurilgan ekan. Shapkali yigit sherigiga tishlanganini aytmadi. Men ham unga hech narsa demadim. Chunki uni o'ldirsa, men bu yerdan qochib ketishim uchun imkon paydo bo'ladi. Qani o'rningdan tur, yotavermay. Multfilm tezroq chiqishi uchun kanalimga obuna bo'lib, ushbu videoga like bosib qo'yishni esingizdan chiqarmang. Ular bir-birini o'ldirdi. Men esa bu yerdan zudlik bilan ketishim kerak. Ammo meni umuman holim yo'q. Lekin bu yerdan ketmasam, men uchun juda ham xavfli bo'ladi. Kiyimim va sumkamni olib, shu yerdagi zinapoyadan tepaga ko'tarildim va tashqariga chiqa boshladim. Tashqariga chiqqan paytim shaharning umuman boshqa bir burchagida ekanligimni ko'rdim. O'zimga yangi boshpana topishim kerak. Oldinda esa meni qo'rqinchli va xavfli yo'l kutar edi.